Barchaga xayrli kech. Bitta narsani aytib o'taman. Do'stim hozirda kumush magazin ochgan. Ya'ni Серебро 925 proba. Bu joy прямо svetoforni o'zida, mana shu yerda, mana Серебро deb kumush sotadi. Mana shu yerda yozilgan, mana shu yerda kiraman. Man sizlarda lokatsiya qoldirmoqchiman. Nimaga desangiz, u yerda hozir yangi zo'r kumushlari bor. Mana o'zi. Assalomu alaykum. Shu tinchmi, qurtonamsizmi? Do'stimni, man bugun sizlarga kumushini обзор qilib beraman. Sizlar ko'rasizlar, baho berasizlar. Bu yerda оптом da kumush xarid qilishingiz mumkin. 925 probalarni. Kimda kimga kerak bo'lsa, mana shu saytni qoldiraman. Kirasizlar, o'zlaringiz yozib javob berasizlar. Kimdirga mana shunaqangi мужской uzuk kerak bo'lsa kerak, mana bu hamma narsa mana shu yerda bor. Kumush 925 proba mana. Aziz, hozir bitta bittalab yana ko'rsataman.